Assalomu alaykum ona O'zbekistonim, assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar, bormisiz, omonmisiz? Barchangizga xayrli tong, xayrli kun istab, eng go'zal niyatlar bilan sizning xonadoningizga kirib boryapmiz. Bu omon-omon dasturi va biz hamkasblarimiz Umida xonim, Bosxon va Kaminan Varazimov shunday sharafdamiz. Bugun ham erta tongdan siz bilan yorug' yuz ila diydor ko'rish baxti nasib etganidan juda ham minnatdormiz. Albatta, assalomu alaykum. Mana shu minnatdorlik hissi har kuni, har tong bizda bo'ladi, chunki sizni, bizga qaratilgan o'sha nigohlaringizni his qilamiz ich-ichimizdan. Bu bizga kuch beradi, ishonch beradi va albatta mana shu kasbdan baxt topish saodatini beradi. Barchangizga rahmat aytamiz. Bugungi tongni biz bilan boshlagan aziz sadoqatli muxlislarimizga, ular shuncha tanlovlar ichida bizni tanlashadi, omon bo'ling deymiz. Bugun ham omon-omon o'z an'anasiga sodiq qolgan holda sizga a'lo kayfiyatni ulashadi. Shu bilan birgalikda kunning maroqli o'tishiga hissa Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, omon-omon ko'rsatuvi hamda mening yurtim telekanalining ashaddiy muxlislari, bormisiz, omonmisiz? Har tong sizlar bilan diydorlashib juda ham xursand bo'lyapmiz. Kayfiyatimiz oxirigacha, kun oxirigacha shunaqa yaxshi bo'ladi. Yana tong yotadi, yana uchrashamiz. Yana kun botadi, yana tong yotadi. Ozgina uxlab olamiz. Lekin hammasi bizda joy-joyida bo'ladi. Mana hozir uyqu haqida gap ochildi. Siz ham aytdingiz. Muxlislarimiz shuncha tanlovlar, shuncha telekanal va ko'rsatuvlar turib bizni tanlaganliklariga avvalo rahmat deymiz. Va didlari, saviyalari juda yuksakligidan nishona. Bu paytda inson uxlashi ham mumkin edi aslida. To'ppa to'g'ri, mana uyqudan voz kechadi. Lekin uyqudan voz kechib bizni tomosha qilib bugun shularni bir ko'ray, kimlar kelar ekan, qanday qo'shiqlar eshitar ekanmiz, kayfiyatimiz ko'taraylik degan maqsad bilan bizni tomosha qilyapsiz. Boringizga shukr. Yana bir bora azizlar, uyqu g'aflat emas, Umidaxon. Uyqu hayotiy quvvatlarimizni qayta tiklanishi. O'zi uxladingizmi bugun? Juda ham kerak. Albatta. Uxladingizmi, yaxshimi? Ko'pincha ba'zi shunaqa holatlar bo'ladi. Bir soat yoki ikki soat oraliq masofa olganda shuni o'zi yetarli bo'ladi. Izg'ish juda ham foydali o'zi ham. Haqiqat. 6 soat, 7 soatmi? Shu 2 soat yetadi o'zi bizga. Oxirgi bir yillikda uxlamayapsiz o'zi. Menmi? Ko'p uxlayapmanmi? Bilinyapti. Efir davomida ham mizlab qolyapmanmi? Mizg'ib ozgina 10 daqiqa. Yo, bugun uxlash yo'q. Uxlab ham turish kerak o'rtoqlar. Keladigan mehmonlar uxlatmaydi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Lekin orzularga erishish yo'lida aslo uxlab qolmaslik. To'ppa to'g'ri. Bir fakt bor, inson hayoti davomida uchdan bir qismini uxlab o'tkazar ekan. Umrini, ha? Uchdan bir qismini. Oho. Unda men to'g'ri yo'lda ekanman. To'ppa to'g'ri. Nimaga deylar? Nega? Sababi charchoq bo'ladi. Juda charchagan holatda ham mana o'zi men havas qilaman. Haligi 5 daqiqaning ichida uxlab qoladi, yodimda. Hech qanday, har qanday sharoitda ham musiqa baland bo'lsa ham mizg'ib olishadi. Shularga havas qilaman. Lekin men charchagan holatimda ham bir yarim soatdan so'ng uxlab qolaman. O'ylayman, dunyoni o'ylayman, sizlarni o'ylayman. Nima bo'lar ekan? Sizlarni o'ylayman. Men o'ylaydigan odam bor ekan, endi topdim. Barchaga omonlik tilaymiz. Bu albatta hazil, lekin uyqu ham bo'lib turish kerak. Yana bitta fakt. Bizni o'ylab uxlamagan ijodkorlar ham bor. Sizlarni o'ylab bugun aslo o'sha mijja qoqmagan bizni san'atkorlarimiz bor. Bugun ular kelishadi. Kelishdi, uxlamasdan kelishdi. Keyin ular kelsa lekin aytib beraman. Chunki bu fakt ayollarimiz uchun alohida, ayollarni hurmatini qaradigan. U san'atkor ham, ayollarni juda ham yaxshi ko'radilar va ularga mos bo'lgan raqsbob taronalarni ijro qiladilar. Shunaqa. To'g'ri. Demak, muxlislarimizni ko'p ilhaq etmasdan, ko'p kuttirmasdan o'zimizni ham ularni davraga chorlaymiz. Bugun ham ajoyib ijodkorlar, demak, mehmon bo'lishadi. Bugun ham hammasidan boshqacha bo'ladi. Demak, sahnada Omon-omon sahnasida iste'dodli xonanda barcha qirolichalarimizni e'tirof etib, siz kabi ko'nglini ola olgan, doim duolar bilan ijod qilib kelayotgan ajoyib xonanda. Bo'ybas kichkina, lekin yuragi katta xonanda Mustafa Omon-omon mehmoni. Marhamat. Marhamat. Qadrdonlar, uchrashdik. Mana ko'rib o'stim, do'stim. Salomat. Erta tongdan qanday qo'shiq ijro etdingiz? Yomon bilasiz. Texnikasini bilasiz. Albatta, yashash kerak zavq bilan. Har bir lahzani g'animat bilan. Bugungi tong ham mana shunday zavqli bo'lsin. Bizga zavq ulashadigan ijodkorimiz keldilar. Assalomu alaykum. Alam bor, assalomu alaykum. Hamma bizni kuzatib turganlarga assalomu alaykum. Xayrli tong deb qolamiz. Kuningiz yaxshi o'tsin, maroqli o'tsin. Zo'r
فایزلی کم بوسند دیمیس. ایتکنیس. سکیلیز این زاوک بلان فایز بلان اوتا دخمه. کرالیچه ل یک راکی والد سیز ایشتم. البته خم ما کرالیچه گیلندی. خم ما خرخش قلیان. تا کرال کرالیچه لمس کرال لیم یکون. و کراللر کی اینگی پایت قینال بخالش تده. خم ما تا ایتواری افسوس. مگه خواز ماش فرصت نم فایده لان ویت قوی. آن قیا خند بر شناق نرسه اویلاب تاب تکی بزه نرسه دمید لیک اوین ایچه ده بر چرایلی واقعیه اوین ده غالب بوگلنه بلگن که مراسم لرگه بیپول بارب قرالی چم تاران اصلا اجرا قلب گله بلن تورت لبلن شناقه همه سوزیزن شناقه واقعیه نه وزیری بشه ریجه قوامز ریجه قوامز خدا خالب تیز کله ده شو نه عملگاه شرم همه اشتراک چی ممکن؟ اینستاگرامیز دیوید کنلر گیا. البته شو جانلی فرقلامس، سوال جواب قلامس. یاشن. شیار وابترشون سکریه. دوام حرکت تاس ازلانش تاس. این مایلنده. فارین. مادر خلب خورسان خلش مسکریه که باربر. بگو خلما گیانسس. یک. شنید چی کنم؟ یک تقویتیم از سیزر ماسن. یه از دوام تقویم من کو. لکی اونشانو چی نم؟ یاش کت کنن کی سیکن کوزن کی مراجعت مسکریه ده. اصلا باره مارکیان بلالم آنها از دوست کنن یا تن آلش کرک مس خرخنده وضعیت خام انسان یاش لگی نه مستم یاش حیات نه زاوک نشل آب خالش کرک لیکن این خورم مال مستافا که اول آب خاله مال لیکن فرزند لار کوب یکی کورنش لار میننه آنچه یاش این نم باری کیم بلده کی چی میمن بلده کی نم یوق دی خارن یوق لیکن فقط خارن دم است دیگه آیا غیر دارم دائم اعتبار ده. استان اسن دعاسن آگان فرزند. استازلرن خورماتن جایگه کویاده. من کوب تنتنلرده تدبرلرده کردم. مستفادن ارگاندیکن جهت لرمزن بار. شلرن خساب کالب. انسان مادید نیتی که کردته. عمللر نیتلر یه کرد دیدیو. نیتی یخشه. نیت تازه. شرط که خدمت خلش. آفرین یومانکت میاد. کوستیم اصلا. ولن که گنچه. آخری چه بود؟ لرمزه استادلارمون تو فایل شوناکه چرایلی جای لده چرایلی صحنه لده یوروپ مس و به چرایلی و بیروشیم از گاه تو نام سبب چه چنانی چون اولان دعا لرسیس هیچ کنکسی علاجی نیست چپان دوستم لینه جای داره جای داره شون دای بورش که از ایکو سزد کنکا ش نورما دام دائم گیده کیا کی ایکو مسئله سد ما از گنا ایکو بلن ارش قاجم ما نه ایوکن قدر ندیدی، ایوکسیز لدان سوره این دیدی. سوره ایل قدر ندان سورش کردی. تورس نیت سام آنچه یل لدان براشو. علمش بگم، اند بلاس سنت کار لوز کج خورن خلاش میده. ایجاد خالش شده باش، خالش شده. حاضر بکنده، معمولا تلفن بالاست چکب. او آنچه بالا ده هم مسکن. سلامی قاجم مس، اشان چنام. نیم تاثیر با. این اوم انسانیت این یخس کیجان وقت ده، لش کره که بگیم وقت ده، بذار خلامی مزده، بذار کوچه ده بولم مزده، اونا که وقت ده، چون چه یخ نور وقت دام اوت بیت کنن کیجان، یخن تابش خیم بولار کی؟ استیز خلاب خلاص می یا کی نمادر خلاصی کنم کتاب بخیده بعضلر، بعضلر فیلم کورش ممکن، بعضلر خنده‌دار موسیقی. مثلاً کورم من باور خلامی من. من اش انسان اخلاقش دان آلتن شونگه کلی شرایط بولش کریک یعنی تا قرانگو بولش کریک مثلاً خانه ده سزن چالقتوچی یاروغلیک بول مسلگی کریک و گادجت لردن براس یراق راق خالات اخلاقش کریک. آبز نمقلامز. اوی قیاد کندن سونج و ارنمز ده تلفن کورامز. آبز ده اش باشمز ده جایلش کند اپیفیز بیزه و خاله اینکی اونگه یاروغلیک چیه گویا کی او تان دیکه اوزن خسخلاده و انسان یه نقایت اوی خانه رکنده. خلاصیم خلامیم. خودش قلب تامو کردیم. خلامیم. اوی قوم هم پایت کیم. اش خیالش هم کتاد. کیم نداره موسیقیش تو خلار که هم. لیکن خیاطم از دم موسیقیش تو خلامیم. سبب موسیقی کویلش بلم. ایچه کرب بزونه آنالیز خلام است. ایچه ده. الان خلق توش لرن ایشتب. اوی قو قچه داده. کیم درس توی گیت کن. ازور آنورکی گرفتیم. لیکن سیز خلاب خواهیم شوند خالد بگم؟ نخو خالد لکو بوب ترده عین است کندوس کلار بولاده چون که کیچ خورن خلما گن زدن کیگن کندوس خلاب خالام است لیکن خود دن کیگن چه خلما است لیکن حرکت خلما من خود دمش نق وضعیت دی من وعده خیام مس که مسی بوم میده شان چون خلما استنم کل بو ترامس کری بس ایند عالم لرنه عجیبی کارگنده یعنی طبیعت عالم لرنه عجیبی کارگنده 11-12 دن کین
uxlamaslik insonni jiddiy xastaliklarga chalinishiga sabab bo'lar ekan. Ulardan biri oddiygina qon bosimi, ya'ni uni stabil ravishda buzilishiga olib kelar ekan. Buning evaziga biz otini aytmayman, qanday kasalliklar kelib chiqishini. Mana 2 kun oldin shu buzilish menda sodir bo'ldi. Qachon uxlasangiz ham, mana sizlarga hozir meni jiddiy maslahatim. Alkam tabiblar anar ekan Mustafa aka. Qachon uxlasanglar ham, soat 2 bo'ladimi, 1 bo'ladimi, albatta bir bokal haligi suv, oddiy suv. Oddiy suv ichib. Iliq, ha, iliq. Qon bosimi me'yorlashadi, bo'ladi, me'yorlashishga harakat qiladi. Undan avval qattiq ichib olaman. Keyin suv ichaman. Ertalab turib yana suv ichaman. Ana shunaqa. Bo'ldi. Sog'lom turmush tarzi. Ha, sog'lom turmush tarzi ko'rsatdi. Qaysi vaqtda o'z nihoyasiga yetdi? Yoningizga borishgan bir ekan. Qaysi vaqtingiz? Kunduz kuni keling qabul. Qabul. Qimmatmasa? Haligi so'rabdi-da. Dietolog. Haligi doktor mumkinmi desa, kiring maslahatgami yo konsultatsiyagami debdi. Qaysi bepul desa, maslahat bepul, konsultatsiya pulli desa, unda bitta maslahat bering desa, konsultatsiyaga yozilay debdi. Ana shunaqa. Eng muhimi ijodda to'xtab qolmayapsiz bugun. Yana ham yangidan yangi qo'shiqlar uchun mavzular izlanyapti va bugun ham Omonamon dasturida nasib etsa premyera taqdim etiladi. Hali hech qayerda chiqmagan. Aniqmi? Biz shunaqa duoda berib qo'yaveraylik. Premyera haqida keyroq suhbatlashamiz. Keyin gaplashamiz. Keyroq suhbatlashamiz. Surpriz bo'lib tursin-a. Ha. O'zi keyingi paytda qaysi ijodkorlar bilan ishlayapsiz? Mana ijodkorlarni ham ba'zan almashtirib turishadi. Nimagaki yangi nafas olib kirish uchun o'sha shoirlar bilan ham o'zgarib turadi, masalan, ijodiy hamkorliklar. Sizda ham shunaqa bo'ladimi yoki doimiy o'sha bir xil davom etadi? Qo'ldan kelgancha bir xil odamlar bilan ishlashga harakat qilamiz, sababi bir-birimiz tushunib qolganmiz, bir-birimiz yo'nalishingizni biladi. Ani ko'z qisib ham bir-birimizni tushunamiz. O'shaning uchun ham qo'ldan kelgancha hozirgi kunlarda shu kompozitor aranjirovkachilar bilan ko'proq ishlayapman va matnlarni o'zim yozishga harakat qilyapman. Sherlarni. Shoir bo'lib ketingiz. O'z oldindan shoir bo'lganman deydi. Shoirlikka davom yo'q deb qo'yadi. Lekin qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Nimaga desangiz, bu oilaviy kechinmalar, do'stlik, umuman muloqotlarimiz bor-ku, shu kechinmalarimiz, ko'rgan kechinmalarimizni shularni yozishga harakat qilaman. Ani oddiy bo'lsin, oddiy so'zlar ishlatib, sodda bo'lsin. Hamma tushunadigan bo'lsin deyman. Tilda qolsin. Albatta. Esda qolsin. Tilga oson o'rnashsin deymiz. Michael Jacksonning ijodini juda yaxshi ko'rar ekansiz. Ularni o'sha raqslarini ham hech sinab ko'rganmisiz uyda? Ozgina harakat qilib ko'rganman, lekin mendan raqqos chiqmagan. Chiqmas ekan, o'shaning uchun yig'ishtirib qo'yganman. Bitta tomonini eblab olaylik deb. To'g'ri qilgansiz. To'g'ri qilgan. Ozarbayjon ijodkorlarini ham yaxshi ko'rasiz, eshitib yurasiz. Birorta xirgiyo eshitsak bo'ladi ozarbayjonchami? Ertalabdan zo'r ketadi. Ertalabdanmi? Har yoqda. Nazar tilida. Mayli. Ovozini taqillatib ko'ringchi, uyg'onganmikan? Ovoz hali uyquda ozgina. Uyqudami hali ham? Siz boshlab oling, otaxon, biz davom ettiramiz. Xo'sh, qaysi qo'shiq aytamiz? Ozarbayjoncha qo'shiqlardan. Bu galar, dashli gala. Uni bilmayman, aytaman. Yüreğim kalbimden bağlıyam sana. Sen. Aziyet verer mi seven sevene? Yüreğim kalbimden bağlıyam sana. Aziyet verer mi seven sevene? Yandırdım kalbimi yaman, ey kaşları keman, beni derde salan ay. Yandırdın kalbimi yaman, ey kaşları keman, beni derde salan. Yaşa. Hazır Azerbaycan tilini biladiganlar, Azerbaycan tilini biladiganlar mazza qilishdim. Shaxsan men onam hozir ko'ryaptilar, juda ham yaxshi ko'radilar Mustafa akani. Kecha aytdim. Keladilar dedim. Rahmat umrlaringiz uzoq. Onajon mana, marhamat, keldilar. Tiriga. Sog' bo'lsin. Tiriga, notib ko'rmadingiz. Uxlamaganlar hali. Hozir siz uchun qo'shiq aytib beradilar. Onam taronalari bor. Albatta. Buyurtma bo'ldi hozir. Albatta. Shunaqa holatlar bo'ladi-da, masalan, ijodkorlarning hayotida o'zlari yaxshi ko'rgan qo'shiqlari bo'ladi, yaxshi ko'rgan insonlarga taqdim etadi. Bugun yaxshi ko'rganlaringizga, onajonlarga, barcha O'zbekiston onalariga taqdim etamiz shu qo'shiqni. Albatta.
Marhamat, sizni sahnaga taklif qilamiz. Albatta. Onam. Marhamat. Dildan g'amni duo bilan artgan yiroq ketsam yo'limga mushtoq kutganim hofiz bolam deya elga tanitganim jannat hidi kelgan rayhonim onam quvonchdan kulsa gar yuzlarida nur har bosgan qadami izlarida nur doimo sov bo'lsin shu baxtim erur munisim eng shirin zabonim onam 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 jannatim onam dunyoda eng yaqin sirdoshim onam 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 jannatim onam jannat hidi kelgan rayhonim onam ko'taray men o'g'il bo'lib sog' bo'lsin xizmatin qilay yugurib jannatim mehribon mo'tabar onam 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 jannatim onam dunyoda eng yaqin Katta rahmat, aziz onajonlarimiz baxtimizga doimo omon bo'lsin. Bemor bo'lganimizda shifokor, yiqilganimizda madadkor bo'lguvchi volidalarimiz dunyo turguncha tursin. Hozir onangiz yoningizda bo'lsa, mahkam quchoqlab, ularni yaxshi ko'rishingizni izhor etib qoling. Ular g'animat. Omon bo'lsin. Bizga o'xshab onalarimiz uzoqda-da, endi Samaryoda demoqchi bo'lganim, biz har kuni erta tong telefon orqali sog'inchimizni qondirishga harakat qilamiz. Omon bo'lasiz. Meni ham onam har kuni ertalab ko'radilar. Sog' bo'ling onajon. Onalarimiz baxtimizga omon bo'lsin. Onalarni mittivoylari ham baxtlariga omon bo'lsin deymiz. Ayni damda esa mittivoylar tahririyatiga e'tibor qaratamiz. Ona bilan bola, gul bilan lola. Yashang. Ana bolajonlarimiz kutgan daqiqalar yetdi bizda mittivoylar sahifasi. Marhamat. Omon omon bu omon omon bu omon omon
Hurmatli teletomoshabinlar, barchaga yana bir bora xayrli tong. Bu Omonomon dasturi va bizda davom etamiz. Iste'dodli xonanda do'stimiz Mustafa bugun bizni aziz mehmonimiz. Rahmat, hurmat ko'rsatib, izzat ko'rsatib kelganingiz uchun tashakkur va davom etamiz Umidaxon. Albatta, davramiz yana ham kengayadi. Bugun bizga erta tongdan yaxshi kayfiyat ulashaman degan juda ham ijodkorlarni safi uzilmaydi aslida Omonomonda. Har tong ertalab sizga eng saralarini ulashishga harakat qilamiz. Bugun mana shunaqa chiroyli kayfiyatda kelgan bir go'zal raqqosa qizimiz borlar. Ularni raqslarini ko'rib siz shaydo bo'lasiz, qolasiz. Gap so'zlariga ham shunaqa. Iste'dodli, ijodkor, hamisha harakatda, trendda bo'lishga harakat qiladigan raqs borasida ulug' ustozlarning ta'lim tarbiyasini olib, bugungi kunda o'zbek raqslarini nafaqat mamlakatimizda, balki dunyoni manaman degan shaharlarida, davlatlarida ijro etib kelayotgan ko'cha kuyda farqi yo'q. O'zbekcha raqsga tushib, shunaqa ko'ngillarni ziynatlay olgan ajoyib iste'dod sohibasi, iste'dodli raqqosa, xalqaro tanlovlar sohibasi, g'olibasi Alina Babeshko. Алиночка, доброе утро. Добро пожаловать. Благодарю. Хуш келибсиз. Рахмат, каттакон, рахмат. Купларни ярашганга қаранг. Алина ханым, либосларни шамал шундай гўзал. Албатта, Алина ханым, биз ўзбекларни урф-одатларини, маданиятларини, ҳамма ўша жиҳатларимизни яхши кўрадилар. Кейинги пайтда, албатта, ижтимоий тармоқдаги исмларини ҳам ўзгартириб Алина ханым деб қўйдилар. Ўзбек санатини, ўзбек маданиятини яхши кўраман. O'zbek taomlarini ham. Taomlarini juda ham yaxshi ko'raman. O'zbek urf-odatlarini yaxshi ham o'rganishga, har kuni ko'proq o'rganishga harakat qilaman. O'zbeklarnichi? O'zbeklar qolib ketyapti. Sizlarning o'rinlarda o'zi yashayapman-ku. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Sizni ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'raman. O'zbek liboslarida paydo bo'lasiz har doim, juda ham yarashadi va ba'zilar aytadi, bu libos insonni baribir o'zgartiradi. Albatta his qilaman. O'zi o'ylaymanki, raqqosalar nafaqat sahnada milliy kostyumlarda yurishi kerak, oddiy hayotda ham baribir ham ko'pchiliklar aytishadi-ku, yo'q, raqqosa da sahnada faqat hayotda oddiy inson yo'q. Men o'ylaymanki, baribir ham raqs yo'nalishi bu alohida san'at turi. O'shaning uchun biz alohida da ko'chada bo'lsa ham, hayotdagi kiyim baribir bilinishi kerak. Mana qarang, do'ppilari, sochlar o'rilgan, qanday chiroyli. Davlat tadbirlarida ham humo qush timsolda chiqdilar, ko'rib juda xursand bo'ldik. Menga o'zi o'sha raqsni, o'sha salonni haqida 3 kun oldin aytdi. Kostyumim hech kim bergani yo'q, aytgani yo'q o'sha raqsni haqida. O'zim bunchalik darajada orzuim bo'lgani uchun juda ham harakat qildim. Kostyumni qayerdan topdingiz? Oqshun tutibdilar. Yasadik. Hech mana bunday qildim. Men bo'laman humo o'zi. Aslida humo menman. Humo menman. Yangi O'zbekistondan humo qushga o'xshagan haykali bor. Haykali bor. O'shanga moslab o'sha humo qushga o'xshab chiqaman bayram kuniga, o'zimga maqsadini qo'ydim. Keyin qidirib-qidirib yo'llarini topib qildirdik. Tiktirdingizmi yoki? Yo'q, tiktirdim, конечно же. O'sha qanotlarni 3 marta biz yasadik. Birinchi marta juda ham noqulay bo'lgan. O'sha birinchi juda ham og'ir bo'lgan. Ha, to'g'ri. Erib ketib nega edingiz? Ertasi kunda o'sha bayramdan keyin ko'kardi butun mani.
badanlarim ko'kardi, juda ham og'ir, og'ir bo'lgani uchun. Chunki mana faqat yetish osonmas. Aytmabsizlar, aytmabsiz biz borib yordam berardik. Qanotlaringiz bundoq turardi-ku. Hozir yetish oson bo'lmadi. O'sha qanotlar bilan faqat yurishim kerak emas-ku. O'sha qanotlarim bilan ham men butun sahnada harakat qilishim kerak. Jeniyalar bo'ladi-ku. Ancha tayyorlanib ketdilar. Bilmaysizlar uscha. Ancha tayyorlanib ketdilar. Kecha o'zi uxlamaganliklar asosiy sabab shu. Bir ikkita so'zlar yozdim. O'zi bekorga uyqu bo'lgani yo'q. Google'ga kirib ham. Eng asosiy gaplarni. Albatta, bu orzular ushalaversin. Alisa bilan gaplashdim. Alisa dedim. Ertaga Alina keladi. Tanisanmi men? Давайте dedim. Переводи dedim. Alisa bor bo'lsin, Alisa senga. Mana o'zbekchani yaxshi gapiryapsiz. Yaxshi emas, ozgina o'rganishim, harakat qilaman. Kim o'rgatyapti o'zbekchani? O'zbek do'stlaringiz bormi? Yaqin bunaqa o'zlashtirishga menimcha yaqin o'zbek do'stlar kerak. Albatta, do'stlarim bor. Bundan tashqari, ustozlarimga rahmat aytmoqchiman, minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, chunki birinchi ko'rsatuvlarga borganimda ular menga o'sha matnni yozib berardilar. O'sha matnni o'rganib kelardi. Hech narsani tushunmasdan to'g'risini. Nima deyotganimni bilmasdan. O'sha menga so'zni bergan paytlarda men o'sha matnda yodlangan narsani aytib berardim. Bilmaslik pand bergan holatlari bo'lganmi Mustafa sizda ham? Bo'lgan unaqa narsalar. Qayerda chet el safarlarida nima qilgan? Qizig'ini aytayman, mana ruschani yaxshi gaplashamiz, yaxshi bilamiz-da, lekin shunaqa vaziyat bo'lib qoladi, umuman gapira olmay qolasiz-da. Hayajon bo'lsa. Hayajondan gap shunaqa vaqtlik ko'p bo'lgan. Alina, nega qo'ng'iroq qilganimda keyingi paytda intervyularga bormayapman dedingiz? Qayerda sizni xafa qilishdi? Xafa yo'q, meni hech kim xafa qilmagan. Raqs san'atida ham o'zimni o'rnim bor. O'shaning uchun prosta tak kelib kegim kelmayapti. Ha, nimadirga erishib, nimadirga bir narsa qilib, yangi bir yangilik qilib, yangiliklar bilan kegim kelyapti, yangi raqslarim bilan kegim kelyapti. Biz ham ijod qilamiz. Biz ham yangi eski qo'shiq aytasizlar-ku. Yangi raqs qo'yibdilar. Bugun xayriyat yangi qo'shiq bor. Bugun biz ham yangi raqslarni o'rganamiz. Qaysi raqsni o'rganishga harakat qilyapsiz? Mana o'zimizni juda chiroyli munojot, tanovor, shu kabi raqslar oltin meros juda ko'p-ku. Albatta, biz oltin merosdan boshlaymiz. O'zimizni raqs sohasida o'zi aslida biz o'sha meroslarni o'rganishimiz kerak. O'sha raqs meroslarini o'rganib, bundan keyin biz uje yangi raqslarni o'zimiz ijod qilamiz. Hozir kelinglar improvizatsiya qilamiz. Ha? Endi sandik, ha? Qani? Jona. Endi tushim kerak keladi. Yashang. Yashang. Jona. Ajab yora Avcıga çıkarmasın Uzun har joyda men ko'nglim senda duray Qadamizga gullar ochilsin Hey yashang O'zim aynonayin shahlo ko'zingdan ey qadamizga gullar ochilib ketsin ey. Rahmat. Ashang. Yaxshi sastav bo'lar ekansizlar. Yaxshi bo'ldi. Lekin detalishingizni bilaman men. Aysini. O'sha ashulingizni orqali tanimasizlar. Qaysi qo'shiqlar? Qaysi qo'shiqlarni yaxshi ko'rasiz? Qirolicha. Uni ham ijro qilib beradilar. Hozir ana endi sevsanmi taronalari bor Mustafa akaning sahnaga taklif qildi. Buni ham o'rganib turing. Birinchi o'shani eshitamiz, keyin u ham bo'ladi. Sevsanmi degan qo'shig'im ham bor. Uni ham bilib olasiz bahonada. Siz uchun ijro qilib beramiz. Didor shirin mehr ko'zda bo'ladi. Mehr ko'zda. Bugun o'rganib olasiz. Davom etamiz. Mustafa kuylaydi.
seving deydi-yu. Seving. Hozir seving. Hozir borib seving deydi. Keling, Alina. Va muhabbatning ta'siri bu mana, keling. Yo'q, hurmatning ta'siri. Ustim, ijodingizning ikkinchi davri boshlanadimi deyman bugun, ha? Bejiz emas, bejiz emas. Kelin uxlayotgan bo'lsin-da. Ha? Nimaga? Oyli anaqa nima desa bo'ladi? Improvizatsiyalari zo'r, oyil qoldik, harakatlar, texnikalarga gap bo'lishi mumkin. Faqat men ham azgin raqsni tushunaman. O'zim raqsga tusha olmasam ham, xuddi sizdan ashula ayta olmagandek. Lekin men tushunaman raqsda sulhi bor degan gap bor. Sevgi, muhabbat haqida gap ochildi. Tushunib, ijrolarida bor. Boshlovchilik ham sizda zo'r chiqadi. Yaxshi, yaxshi. To'xtamasdan gapiryapsiz. Bor, hozir Mustafoga shunga navbat beradi. Ana shunaqa beradi uni. Navbat Balimania sahifasiga. Ana qaysi kamera edi? Mana sizga qarang. Ungacha Alina xonim chiroyli kiyimlarini kiyib oladilar, bizga maxsus raqs tayyorlab beradilar, taqdim etadilar. Siz Balimania sahifasiga navbat bering. Hindistonga bir roga boramiz. Hozirgi navbat Balimania sahifasiga. Yaxshi ekanligi. Bu omon omon omon. Na na de bu omon omon omon. Na de bu omon omon omon. Hurmatli teletomoshabinlar, Omonomon dasturi davom etadi va dasturimizning eng qiziqarli, eng hayajonli va haroratli, zavqli onlariga yetib keldik. Ayni payt kimdir ko'chaga uy mushlari bilan otlangan bo'lsa, yo'lingiz oq bo'lsin, ravon bo'lsin deymiz. Sog' borib, omon qaytib keling. Lekin o'zgarish shoshma, lekin shoshmaytiring. Hozir shunaqa chiroyli raqs bo'ladi, u kayfiyatni 150% ko'taradigan raqs. Ey, Xorazm lazgisiga jonli-jonli raqsga tushib bilasiz. Tayyor. Bilaman. Xorazmskaya pesnya. Lazgi. Jonli-jonli. Demak, ijro etadi Alina xonim. Marhamat. So'rayman, uyga ham qaytishim bor edi. Shu qayta qoldingiz-a? Uyga borib keling. Ertaroq qaytdilar. Oforing. Bu raqsga qancha energiya, qancha kuch, qancha his-tuyg'u talab qildi. Qarsachal charchab qoldik-ku biz. Qo'limni oforing. Popladingiz lekin. Armonlari ushaldi. Nima deyapsiz? Kutmadim. Kim gapirasizmi? Oforing. Bittani cho'g'irmadingiz. Cho'g'irmaydingiz. Yo'q, shu. Lekin sizni taklif qilsa zo'rda to'yga. Ham qo'shiq aytib bera olasiz. Endi haligi fikr menga tegishli. Professional. Hamma joyda, hamma sohada. Otangizga rahmat. Ana. Rahmat. Va juda ham chiroyli raqs bo'ldi chindan ham, Alina xonim. Ko'z tegmasin. Rahmat kattakon, sizlarga yoqam bo'lsa, men juda ham xursandman. Voy, hammaga yoqdi. Bitta inson mana o'zini ushlab tura olmasdan sahnaga zo'r. Fokan o'yini berardilar, lekin Anvar akam o'ynadi. Anvar akamdan. Kim turdilar? Endi xopizlar ko'ryapsiz-ku, menga boq, menga boq deyapti. Shundan o'rinda bo'lib turdim-da. Yo'q, prosta buni oldin aytdingiz-ku Mustafa, men shu yo'nalishi bo'yicha keta olmadim. Men bitta yo'nalishni tanladim. Menimcha o'shaning uchun Anvar akam men bilan raqsga tushdim. Rahmat. Yo'q, siz bilan raqsga tushish haqiqiy zavq. Rostdan, chunki o'zini ishini yaxshi ko'radigan, san'atni taqdiri deb bilgan qizimiz. Qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Qoldik. Xudo xolasa istiqbolingiz porloq singlim. Albatta. Xudo xolasa aytganingiz kelsin. Rahmat kattakon. Yana ham kayfiyatni ko'taradigan jarayonga o'tsak. O'zbek filmlarini ko'rasizmi? Ko'rdingizmi o'zi? Yoqyaptimi? Eski retro filmlar, kinolar. Shumbola bolani ko'rdim. Shumbola. Shumbola bola. Yangi film. Shumbola bola. Yangi film Shumbola bola. Aslida Shumbola bola bo'lganda. To'g'ri. Shumbola bola bo'lganda endi. Xo'p. Hozir Mustafa aka, Alina sizga o'zbek filmlaridan iqtiboslarni o'qiymiz. Qaysi filmdan ekanligini aytishingiz kerak. Kelangiz. Unda Mustafa, siz ham ozgina tajriba bor. Sizga ishonamiz Mustafa. Bitta komandasizlar. Ha, bitta jamoasiz. Yordam berishingiz mumkin. Men boshlay qolayman. Ha, boshlang. German degani kim bo'ldi ekan? Shumbola. Ha, German deganlari. O'tirdim, ha? Oldi tomonida ko'zi bor. Oldi tomonida ko'zi bor va qanoti bor buni. Maxluq emas, deydi-ku. Vaq qiladi chiroy. Aytdim. Navbatdagisi. Hukumat ishlariga aralashmanglar deb. Shumbola bolani ko'rganmidingiz? Qiladi. Faqat joyini eslab qo'ying. Aniqmi? Shumbolami?
Ketta. Kamina qo'ligur sartaroshlardan ayollar prichoskasi bo'yicha mukofot olganman. 1970 to'lar boray. Ofarin. Sizni bilan jamoa. Yaxshi bilarkanlar. Ha. Qanday? Erkak kishi rolga kirib gapiring, rolga. Rolga. Erkak kishi xotinni yaxshi yomonligini qayerdan biladi? Ha. Erkak kishi xotinni yaxshi yomonligini qayerdan biladi deydi. Anishdi. O'g'lim. Ovqating yemaysan? Ovqating yemaysan. O'sha o'sha kino. O'sha. Mahallada dudu gap. Ey, yaxshi. Ofarin. Ha. Ofarin. Anvar aka, navbatingiz. Bugun Paxtakor komandasiga nimadir yetishmayapti. Men yetishmayapman, men. Anaqa? Şu şekil. Qaysi? O'sha emas. Yor yor. Yor yashang. Ofarin, ofarin. Qayer, qayer. Yor yor, yor yor. Kim izlaydi? Baxtiyor Ixtiyorov. Rahmatli Soyib Xo'jayev bilan. Ismi, ismi. Xos, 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 xos. Topsiz. Xos, to'xtab turing. Shoshirmay turinglar. Og'asi bor. Bosh harfini ayting, hech bo'lmasa. Yo'q, yo'q, to'xtab turing, xos. Ha, bilganimda so'radim. Zuhra. Shaxsan eslamayman, to'g'risi. Hozir birozdan so'ng eslashib olamiz. Davom etamiz. Xo'p, so'nggisi. Endi ko'pchilik biladi. Sizni hamma yomon ko'radi. Oyim, dadam, qishloqdagi odamlar, magazinchi qayboldilar. Siz hammaning ishiga aralashib yurakansiz. Uyuncha. Yana bitta bor. Mayli. Endi u boshqa filmdan lekin, qani? Zulfiyani axtarsha. Ana, ayasha. Ana, ofarin. Juda ham e'tiborli ekanlar, qoyil. Yotib olib kino. Gollivuddan bor. Endi bu endi bu kinolarni bilmaslik. Bilmaslik. Qani eslinchi, kella qo'zg'alonni, suyunchida qaysi kelinlarni ya'ni sovchilikka boradi? Qaysi kelinlar uchun sovchilikka boradi? Qaysi kelin uchun boradi? Mayli. Suyunchida. Choy, choy, choy. Abdullani xotini. Choy ichadi bular. Kim? Ismi nima? Yaqinda intervyu berdilar. Yo, yo, Sharofatni chaqiradi. Sharofat to'g'ri kelmaydi. Zato uni ham bilaman. 8-ni zo'rg'a bitirdi deydi. Shunday tajang. Ayyoba. Ish yoqmas turib. Dangasa. Ismlari kelmayapti-da. Nadan? N harfidan. Nafos. Yo, yo, yo. Shunaqa. Yo. Qo'shiq ham bor. Yo, yo, xos. Nazira. O'! Nazira. Qo'shiqlar kelay qo'yir. Xotiralar ham yaxshi ekan, ha. Xotirangiz yaxshi ekan, qo'yir. Endi Sharofatni ham topdilar. Bolalikdan ko'rib katta bo'lganmiz. Katta bo'lganmiz. Navbatdagi o'yinni ulavorsak, nima deysizlar? Bo'ladi. Albatta. Yaxshi ketdi. Boshqa o'yin ham borim. Bugun kayfiyat bo'lsin. Bular ham o'ynasizlar, faqat shunaqa. Bu faqat siz uchun. Ya, birga. Birga. O'ynay boshladilar, demadingiz-da. Ha. Birini tanlashingiz kerak. Ikkita xonandalarni aytamiz. Ijod borasida, sizga yoqish borasida yoki hurmat jihatidan bittasini tanlaysiz. Hech qanaqa qanaqadir yolg'on yashuvsiz. Umar Shamsiyev yoki Jasur Mavlonov? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev yoki Vohidjon Zoqov? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev yoki Jasur Umirov? Umar Shamsiyev. Umar aka, men Umar bilan qadrdon o'rtoqman. Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi, o'y. Qolganlari bilan o'rtoqman. Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi. Umar Shamsiyev yoki Umar? O'rtoqmiz, yaqinmiz. Ko'proq endi Umar yaqin bo'lib ketdi. Yoshlikdan katta bo'lganmiz. Savolning javobi Umar Shamsiyev bo'ldi, yetadi. Umar Shamsiyev yoki Yoqin Xo'ja Umarov? Umar Shamsiyev. Voy! Umar Shamsiyev yoki Imron? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Zohirjon Jo'rayev. Ikkalasi. Yo, bittasini tanlash kerak. Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Shohjahon Jo'rayev. Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Botir Qodirov. Umar Shamsiyev. Ya, nimadir bo'lgan. Umar aka qanchadir. Umarni yaxshi ko'raman, juda yaqin o'rtog'im mana. Xo'p, shaddiy muxlisi. Umar Shamsiyev, Hamdam Sobirov. Muxlis sifatida. Umar Shamsiyev. Voy, Umar Shamsiyev, Ulug'bek Rahmatullayev. Umar Shamsiyev. Ham akam, bu ham o'rtog'im. Endi tanlaymiz. Yo, bittasini. Mayli, bitta Umar Shamsiyev, Ulug'bek. Ulug'bek ham tanlayman, Ulug'bek. Ulug'bek Rahmatullayev, Shohruxxon. Shohruxxon. Shohruxxon yoki Mustafa? Shohruxxon. Yaxshi. Yo, Umar Shamsiyev demadingiz. Yo, anaqa Shohjahon Jo'rayev dedi. Ancha yaqin ekansiz Umar aka bilan. Borgansan bo'ldingiz. Umar bilan biz har Cherizdan ko'rishamiz, Kunora ko'rishamiz, futbollarga boramiz, choyxonalarda o'tiramiz. Endi yaqin o'rtoq bo'lganmiz. Yot bo'ladi dedim-ku. Aha. Yot bo'ladi dedim-ku, bo'ldi. O'sha joygacha ekan.
Mustafa va Shohruxxon deganda nimagadir Shohruxxon tanladingiz? Nimadir yoqadimi? Qo'shiqlardan menda ancha yaxshi, shuncha. Qaysi tomonlama? Qaniydi, menda ham xuddi shunaqa bo'lsa. Nega unda Ulug'bek Rahmatullayev yo Shohruxxon deganingizda? Tanladim-ku, ulug' hech kim xafa bo'lmasin deb tanladim. Hech kim xafa bo'lmaydi. Yaqin odamlarimiz, Ulug'bek aka ham, Shohruxxon ham. Hammaligi siyaq. Lekin Jasur Umirov, Yorqin Xo'ja hozir xafa bo'tirishdi. Endi ular xafa bo'ladigan odamlar emas. Men xafa, chunki ularga shunaqa vaziyat tushib qolsa, ular ham meni tanlashmaydi, bilaman. Men tanlashim. Shunaqa vaziyat tushib qolsa, ular ham bir yaqin odamim. Vohidjon Isoqov bilan birga boksga tushgan ekansizlar-a? Ha, bir ko'rsatuvda hazil. Hazil tariqasida. Yutgan. Yutgan? Do'stlik yutgan. Do'stlik yutgan? Do'stlik yutsin. Do'stlik men yutganman deydi. Yutgan bo'lsa yutgandir balki. Ha, siz yutqizib bergansiz. Ha, balki yutqizib bergan. Ko'proq yutqizib berganman men. Xursand bo'lsang, yengi chiqib yotgan payt edi, deydi. Artsiz, martsiz do'st. Uni yengi chiqib yotgan payt edi. Kimdir uni qo'llab-quvvatlab, poddeshka qo'yish kerak bo'lgan payt. Ay. Lekin 10 ballik tizimda 9 dan olyapti. 20 ball. 20 ball. 20 ball. Yangi premyera bor bugun. Premyera tarona haqida ham suhbatlashsak. Oying qani? Ye, qanaqasi bu? Kimdan so'rayapsiz? Oying qani degan tarona. Farzandlardan so'rayapmiz. Sababi har bir erkak kishi uyga kelganda birinchi bo'lib qidiradigan insoni bo'ladi o'zi. So'raydigan ham odami bo'ladi o'zi. Oying qani? Oying qani deydi. Yaxshi ma'nodagi chaqiriq. Yo, oying qani deymi yo? Uyg'onganingizda ham oldingizda farzandlaringiz o'ralashib yurgan bo'lsa, oying qani deysiz. Ichidan kelasizmi? Qanaqadir dasturxonga o'tirganingizda ham oying qani? Eng nima desa bo'ladi? Dolzarb chiroyli savol, chiroyli savol. Dolzarb ayolga ham yoqadi, erkakka ham yoqadi. Chiroylida ham mayli, u dolzarb savol. Rahmatli otam kelganda onang qani dedilar. Onang qani deb chaqirdi. Onang qani, onang qani, chunki bu o'zbekchilikda so'raladigan inson bor. O'zi xonadoningiz. Ayolingiz ham xursand bo'ladi, darhol uyga kelib oying qani. Hammaga shunaqa qo'sha qarish nasibsin. Shunaqa bo'lishi kerak. O'shaning uchun o'sha ayollarimizni hurmat qilib, ayollarimizni nima desa bo'ladi, doim qo'llab-quvvatlagan holatda shu qo'shig'iga qo'l urdik. Ijodkorlari kimlar? Ijodkorlari o'zim, deydi, raqsida ham o'zim. Mat bilan o'zim. Raqsida ham o'zim. Musiqasini Baxtiyor Qurbonov degan akamiz, yaxshi aranjirovchi akamiz bastala bergan. So'z o'zingizniki. So'zini o'zim yozganman. Safo, eng muhimi mana shu umumlashtirilgan bitta gap, siz nishonga urishni bilasiz. Aha. Qayerdan? Bu qo'shiq nimadir topishni. Ijtimoiy qo'shiq. Ijtimoiy qo'shiq. Bitavoy demoqchi. Oilaviy. Oilaviy qo'shiq. To'ppa to'g'ri. O'shaning uchun семейная песня. Да. U maishiy bo'lmaydimi, nabodo? Maishiy. Maishiy. Ha, uni bitavoy. Ha, o'shada oilaviy, ijtimoiy hammasi. Ijtimoiy degani bu umumiy ma'noda. Bizi hayotiy qo'shiq deydi. Hayotiy. Eshitamiz Anvar aka. Bu qo'shig'i eng qizig'i faqat eshitish kerak. Ha, faqat eshitish. Raqsga tushsa mikrofon. Telefonim orqada edi. Mustafodan premyera. Onang qani? Oying qani? Qani marhamat. Bo'pti. Tabriklaymiz. Oying qani? Oying qani deb. Keling, keling. Qani shu yerdaman deb yuboringlar. Ha? Aytdilar, aytdilar. Ijodkorlarimizga katta rahmat. Albatta. Mustafa, ijodingizga omad, muvaffaqiyat. Alina xonim, sizga ham omad tilaymiz. Ko'rib xursand bo'ldik. Mana shu latofat, husn-u malohat, go'zallik sizni hech qachon tark etmasin. Hammasi oldinda. Buguningiz eng go'zal insonlar bilan, eng go'zal xotiralar bilan kechsin. Mustafa sizga, Alina xonim sizga muxlislarni muhabbatini tilab qolamiz. Menimcha san'atkor uchun eng katta mukofot shu. Eng keraklisi ham shu. Agarda ko'rsatuvni oxirigacha ko'ra olmagan bo'lsangiz yoki boshlog'ini ko'ra olmagan bo'lsangiz, YouTube tarmog'ida bizning alohida sahifamiz bor. Yaxshi gapingiz bormi? O'ylab ko'ring. Mana shu ham yaxshi gap. Yaxshi gap. Ayniqsa obunachilarimiz allaqachon biladi. Ya, taklif qo'yishim, aytishim shartda shu izohlarni yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta. Bugunchi esa xayrlashamiz. Yana omon-omon dasturda ko'rishguncha azizlar. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.